Assalomu alaykum. Mana biz hozir hamma narsani oydinlik kiritamiz. Nimaga $200 sotmaysan iPhone'ni, uka? iPhone 17 Pro Max telefonlarimizni nimaga $200, $250, $230 sotmaymiz? Chunki bu telefonlarimiz bizga xudo xolisa birinchi qo'l kirib keladi. 2 million so'm narxiga arziydi, 2 millionga sotamiz. Bo'lsa xalqimizga deymiz, bizda do'kon bor aka. Bizga soni muhim, sifati klientlarga xudo xolisa yetkazib berib, klientlarga ham bo'lsin, bizga ham bo'lsin deymiz. Bu 230-250 qimmat aka, 2 millionga zo'r. Samsung Galaxy S26 Ultra telefonni olib kirganmiz. Hozir bu narxini 1 million 400 sotyapmiz. Hamma hayron. 1 million 400 mingga qanaqa telefon? 1 million 400 mingga 1 million 400 ming so'm narxiga arziydigan Samsung Galaxy S26 Ultra telefonlarimiz o'rtoqlar. Bizda birinchi qo'l 1 million 400 ming so'm. Kashfalariga keladigan bo'lsa, kashfalari ham zo'r. Bizda onlayn do'kon emas, bizda shaxsiy o'zimizning do'konimiz bor, lokatsiyalarimiz bor. Bemalol holi do'konga kelib xarid qilinglar. Holi onlayn zakaz qilsanglar, dastlabki qilib yetkazib beramiz. 2 million narxiga arziydi o'rtoqlar, 2 million sotamiz. 250-230 sotishyapti, mayli, sotganlarning omadini bersin, lekin biz 2 million bir xilmi sotamiz. Kashfasi, Kashfi Premium, Lux, Bux bitta narsa Dubai Lux Coupe birga bo'ladi, bo'ldi.